Fuqarolarimizda bir yanglish fikr mavjud. Ular demek voyaga yetmagan shaxsning nomiga hech qanday mol-mulk rasmiylashtirib bo'lmaydi deb o'ylashadi. Ammo bu yanglish fikr. Yuqorida ta'kidlanganidek, demek 14 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan voyaga yetmagan shaxslarni demek ota-onalari, farzandlik oluvchilari va homiylarining roziligi bilan ularning nomiga har qanday mol-mulkni sotib olish mumkin. Bundan tashqari 14 yoshgacha bo'lgan voyaga yetmaganlar bilan munosabatlar qanday degan tabiiy savol tug'ilishi mumkin. Albatta 14 yoshgacha bo'lmagan voyaga yetmagan shaxslarning nomiga ham har qanday mulkni rasmiylashtirish, ularning nomiga meros rasmiylashtirish qonunchilik bilan cheklanmagan. Yagona sharti ularning ota-onalari, farzandlikka oluvchilar yoki vasiylar bevosita bitimlarini imzolash va tasdiqlash orqali 14 yoshgacha bo'lgan voyaga yetmagan shaxslar nomiga har qanday mulk olishlari mumkin. Demak, farqli jihati 14 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan voyaga yetmagan shaxslarda, demak, voyaga yetmagan shaxs bilan birga ota-onasi vasiylikka olgan shaxs yoki farzandlikka oluvchilar birgalikda bitimni imzolashadi. 14 yoshgacha bo'lgan voyaga yetmagan shaxslarda esa faqatgina ularning ota-onalari, farzandlikka oluvchilar yoki vasiylar bitimni imzolashlari mumkin. Voyaga yetmagan shaxslarning nomiga rasmiylashtirilgan mulklarni boshqa shaxsga o'tkazish, tasarruf qilish masalasi ham shunga o'xshash. Demak, 14 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan shaxslarning nomidagi mulkni boshqa shaxsga o'tkazishda bevosita ota-ona, farzandlikka oluvchi yoki homiy, demak, bitimni voyaga yetmagan shaxs bilan birgalikda imzolash orqali mol-mulk tasarruf qilinadi. 14 yoshgacha bo'lgan voyaga yetmagan bolalarini nomida bo'lgan mol-mulkni rasmiylashtirishda vasiylik va homiylik organlarining roziligi talab qilinadi. Ayni paytda ularning, demak, ota-onalari, farzandlikka oluvchilar va vasiylarni ham bevosita bitimni imzolashda ishtiroki talab qilinadi.